Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan Trader Stage. Bugun sizlar bilan XM Brokerdan registratsiya qilishni ko'rib chiqamiz. Mana shu video ostidagi havola orqali siz registratsiya qilishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu Trader Stage Telegram kanalidagi linkga kirib olsak, birinchi bizda registratsiya bo'limi chiqadi va mana shu bo'limda bir xillarda mana shu joyda ruxsat berish yoki bekor qilish degan narsalar bor. O'sha yerga ruxsat berishga bosamiz va mana shu yerda biz elektron pochtamizni yozishimiz kerak bo'ladi. Agar o'zbekistonlik bo'lmasak, boshqa davlatlarni yozamiz. O'zbekistonlik bo'lsak, O'zbekiston deb turish kerak bo'ladi. Shu yerga misol uchun deylik, palonchi sabachka@gmail.com deb pochtamizni yozamiz va parolni ko'radigan bo'lsak, bizda 10 tadan 15 tagacha bo'lishi kerak. Keyin yana balobatlar qoidalari bor. Ya'ni bu xavfsiz bo'lishi uchun birinchi bo'lib siz katta harfda parolingizni yozasiz. Misol uchun bunday qilaman. Katta P palonchi deb yozamizda va shunda biz biror bir belgilarni ishlatishimiz kerak bo'ladi. Bu bo'lishi mumkin nuqta yokida dollar belgisi yokida undov belgisi, sabachka belgisi, farqi yo'q. O'zingizga mos bo'lgan bir belgini belgilaysiz va raqam qo'shib qo'yasiz. Va mana shu orqali sizda xavfsiz parol kelib chiqadi. Va shu yerda mana bu pastda hamkor kodingiz bormi degan yozuv chiqadi va mana shu yozuvga siz stage, ya'ni hamma harfi kattada stage, ya'ni stage deb yozasiz. Mana shu stage yozganingizda siz avtomatik bizni communityga qo'shilasiz. Ya'ni bu community nima degani? Ya'ni bizning traderlar jamoasi. Va bu yerga qo'shilganlar hammasi, ya'ni nimadir muammosi bo'ladigan bo'lsa, pul kiritishda, pul chiqarishda va mana shu stage communityga qo'shilganingizni hisobiga siz mana shu muammolardan bartaraf bo'la olasiz. Va qandaydir muammo bo'ladigan bo'lsa, aynan sizga отдельный support, ya'ni yordamchi ajratilgan bo'ladi va sizni muammongizni bir deganda hal qilib berishadi. Даже bloklangan akkauntlarni ham. Shu holatda mana bu men umumiy qoidalarga o'qib chiqdim, rozi bo'ldim degan ma'noni beradi. Va shu orqali ro'yxatdan o'tish knopkasini bossangiz, men robot emasman knopkasi chiqishi mumkin. Ba'zilarda chiqadi, ba'zilarda chiqmaydi. Shuni bosamiz va bizni pochtamizga xabar kelishi kerak. Va elektron pochtada mana shunday xabar kelgan bo'ladi. Aynan mana shu xabarni yashil knopka bilan belgilangan verify email bir xillarda o'zbekcha bo'lib, pochtani tasdiqlash degan yozuv chiqadi va shu tasdiqlashni bosamiz. Mana shunday oyna chiqadi va shuni tepasida hisobingizni sozlashni yakunlang degan knopkasi bor. Mana yakunlash degan knopka bor. O'sha knopka orqali siz oxirigacha verifikatsiyadan o'tganingizdan keyin sizga 100% lik depozit bonus berishadi. Ya'ni siz $100 depozit qilsangiz, u $200 bo'lib sizga tushadi. Yakunlashni bosamiz va birinchi bo'lib bizda telefon nomerini kiritishimiz kerak bo'ladi. Ana shunday qilib nomerni yozib olamiz va kodni qabul qilishga bosganimizda bizga SMS xabar kelishi kerak. Aynan o'sha SMS xabardagi kodni terib olamiz. SMS kodni yozgandan keyin mana shu bo'limga kiradi va mana shu bo'limda birinchi bo'lib ism yozilishi kerak bo'ladi. Ismda deb yozamiz. Ichki ism majburiy emas, kerak yo'q, uni tashlab ketamiz bo'sh qilib. Familiya yozamiz. Va mana bu yerda tug'ilgan sana yozilishi kerak bo'ladi. Mana bu sanaga yozsak, o'shanda tug'ilgan sanani belgilab olamiz. Mana shunday qilib tug'ilgan sanani ham yozib olasizlar va davom etish bosiladi. Va mana shundan keyin manzil va mana shunday qilib yozib olinadi. Ya'ni birinchisiga shahar, Buxoro va O'zbekiston o'zi chiqadi. Bo'limda yozib olsanglar bo'ladi. Pastga Buxoro qilib o'zi avtomatik yozib qo'yadi. Pastga mahallani nomi bilan uy raqami yoziladi va mana bu yerda pochta indeks yoziladi. Pochta indeks degani o'sha Buxoroni qaysi regionida bo'lsangiz, o'sha regionda yozsangiz, Google ga agar bilmasangiz, o'sha yerda pochtoviy indeks chiqarib beradi. Bu holatda bizda 200 400 ekan. Davom etishni bosamiz.
ha deb yozamiz. Davom etish. Keyingisiga shaxsni tasdiqlash bo'ladi. Ya'ni bu yerda pasport jo'natish kerak bo'ladi. Davom etishga bosamiz. Shaxsimizni tasdiqlovchi guvohnomani jo'natamiz. U prava bo'lishi mumkin yoki pasport bo'lishi mumkin. Ikkinchisiga Face ID bo'ladi, ya'ni yuz ko'rinishni saqlanib qilib oladi videoda. Buni telefonga o'tkazib qilib kerak bo'ladi. Tasdiqlash boshlash qilamiz. Rozilik berish. Mana bu yerda biz o'zimizga mos holatni tanlab olishimiz kerak. ID karta, pasport, residence permit, keyin driver license. Driver license bu haydovchilik guvohnomasi bo'ladi. Pasporti borlar pasport qiladi, IDsi borlar IDni belgilab daniylar jo'natsanglar bo'ladi. Hop, bizning holatimizda misol pravani belgilab turib next bosamiz. Mana shu holatda rasmga olayotganda ramkalaridan chiqib ketib qolmaslik holatida, ya'ni har bir chekkasida 2-3 mm dan farq bo'lib rasmga olsangiz yaxshiroq tasdiqlaydi. Continue bosamiz. Continue on phone qilsak, ya'ni telefonga o'tkazib turib, o'shani rasmga olib, praviz rasmga olib yoki qaysidir dokumentingizni rasmga olib jo'natsangiz bo'ladi. Continue on phone qilamiz va mana shu QR kodni telefondagi kameraga kirib, shu QR kod orqali biz daniyimizni jo'natsak bo'ladi. Va oxirida o'sha dokumentni tashlab bo'lganingizdan keyin va sizda face control bo'ladi. Face controlda boshni to'g'ri tutib va o'ngga, chapga, tepaga, pastga qaraganingizdan keyin kompyuteringizda yoki telefonda bo'lsa ham xuddi shunaqangi oyna chiqadi. Ya'ni hisob tasdiqlandi, endi depozit qilishingiz mumkin degan bo'lim chiqadi. Endi shundan keyin depozit qilib bemalol savdo qilsanglar bo'ladi. Holatni tekshirish. Mana ikkalasi ham tasdiqlandi. Ya'ni tekshirildi umumiy bo'lib. Endi bizdagi yangi ochilgan akkaunt real hisobga o'tdi, ya'ni verifikatsiya o'tdi va oxirgi ishimiz prosta depozit qilib savdo qilishimiz kerak bo'ladi xolos. Sizlarga ajoyib yangiligim bor. Mana $125 VIP kanalimni bepulga qo'l kiritishni yagona yo'li bu. Aynan shu brokerdan registratsiya qilganingizdan keyin yangi hisob raqam ochasiz. Mana bu yerda plus yangi hisob ochish, savdo hisobi, ya'ni demo bo'lmasligi kerak. MetaTrader 5 ni tanlaysiz, xohlasangiz standart, xohlasangiz ultra low standartni tanlaysiz. Standartda bonuslar bo'ladi. Mana shu holatda siz kiritganingizdan keyin mana shu joyga bu yerda kiriting degan joyda, ya'ni hamkor kodingiz bormi degan joyga siz mana shu joyga stage deb yozasiz. Aynan mana shu stage yozganingiz hisobiga siz mani $125 VIP kanalimni mutlaqo bepulga qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Va davom etishni yozamiz va o'zimizga kerak xohlagan kodimizni yozib olsak bo'ladi. Misol uchun deylik mana shunday qilib parol tuzsak. Va mana shu akkaunt ochilganidan so'ng mana shu akkaunt ochilganidan so'ng siz mana shu hisob aynan raqamini screenshot qilib tashlashingiz kerak bo'ladi va qo'shilishni sharti depozit $100 bo'lishi kerak. Kamida depozit $100 bo'lsa, o'zida men VIP kanalimga bepulga qo'shib qo'yaman. Ya'ni adminlarimga yozasiz, srazu VIP kanaliga qo'shilasiz. Charchamanglar, joyinglar sog' bo'lsin. Sizlar bilan Trader Stage bo'ldi.